Rasmiy raqamlarga tayanilsa, koronavirusga chalinganlar soni Rossiyada oz. Rossiyaning ulkan davlatligi inobatga olinsa, Italiyadagi minglab bemorlar bilan solishtirganda ular bir necha yuzni tashkil qiladi. Biroq hukumat bemorlar oqimiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Ularning ichida Moskvaning asosiy tez tibbiy yordam shifoxonasi ham bor. Butun bir bo'linma COVID-19 ga qarshi kurashish bo'limiga aylantirilgan. Bu kirish xavfsiz bo'lgan yashil hudud. U aslida shifoxonaning kardiologiya bo'limi. Biroq pandemiya sabab u koronavirusga chalingan bemorlarga moslashtirildi. Ularning aytishicha, insonlarni muolaja qilish uchun kerakli barcha uskuna va jihozlar bor. Mana bu yerga COVID-19 da shubha qilingan bemorlar olib kelinadi. Ko'rib turganingizdek, hamma maxsus himoya formasida. Ushbu bo'lim 3 kunda tashkillashtirildi va unga 80 ta karavat joylashtirishdi. Mana bu yerda ayrim karavatlarni ko'rish mumkin. Ularning hammasi to'lgan. Vaziyat jiddiy, lekin u halokatli emas. Nega Rossiyada koronavirus yuqtirganlar rasmiy raqam oz deb o'ylaysiz? Agar infeksiyaning yo'tal va burun oqishi kabi belgilari mavjud testni hamma topshirsa, koronavirus yuqtirganlarning soni ko'p bo'lishi mumkin. Biroq ko'pchilik test topshirmaydi. Moskva yaqinidagi koronavirus bemorlariga mo'ljallangan shifoxonani prezident Putin ham kelib ko'rdi. U maxsus himoya kiyimi kiyib oldi va kasalxonani aylanib, barchasi yaxshi ekanligini aytdi. Biz turgan shifoxonadagi jurnalistlarga aytilgan gaplardan xulosa qilsak, Rossiya dunyoni pandemiyaga tayyor ekanligiga ishontirmoqchi. Moskva bunga tayyorgarlik ko'rdi. Bu kabi bemorlarni qabul qilishga tayyor bo'lgan ko'plab shifoxonalarimiz bor. Ular juda katta miqdorda tibbiy uskunalarni sotib olgan. Bizda mavjud sun'iy nafas oldirish jihozlari bilan butun Italiyani davolash mumkin. Shifoxonadan olinadigan xabar shuki, hammasi nazorat ostida. Biroq Rossiya tibbiyot tizimi yillar davomida yetarli moliyalashtirilmagan va katta bosim ostida ishlayotgan jahondagi eng yirik davlat. Koronavirus Rossiya dohil barchaga katta sinov bo'lmoqda.